Assalomu alaykum, kanalimiz obunachilari, YouTube ishqibozlari va chorva qo'y. Mana shunday qo'shqar ishqibozlari. Bugun biz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Saroy qishlog'idamiz. Bugun Mansurjon akamiz xonadonlariga yetib keldik. Yangi partiya qo'shqorlari kelgan ekan, shularni sizga qo'ldan kelgancha ko'rsatamiz. Videoni ko'rishdan avval like tugmachasini bosib, yaxshilab qo'llab-quvvatlab turasiz. Agarda kanalimizda mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Xo'p, bugungi chizilarni aytib o'tsak, bugun 18-noyabr haftaning juma kuni 2022-yil. Biz turgan joy Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Saroy qishlog'i. Videoni albatta oxirigacha ko'ring, yoqsa bir donagina like. Qani unda biz boshladik. Aka, endi bu qo'chqorlar qayerdan yetib keldi? Qashqadaryo qo'chqorchilari. Ularni tishga kichishga yorganmi? Yo'q, yormagan hali. Mana shu birinchidan ushlangchi. Hozir mana shularni bitta-bitta ushlab qo'ldan kelgancha ko'rsatamiz. Videoda xato kamchilik bo'lsa uzr so'raymiz. Hozir mana shuni ham bir ko'ramiz. Orqalarini bir o'tib ko'ramiz, ana taglari. Tishlarni ochingchi. Tishlari qo'z ekan hali. Hech qaysi ikki tishga yormagan ekan. Hozir badallarni ko'ramiz. Badallar semiz ekan, suyaklari ham yaxshi ekan. Semiz qo'ylar ekan. Qo'ylarni ham bir ushlab ko'rsataylikchi obunachilarimizga aka. Qaysi birini? Farqi yo'q, shularning qaysinisini bo'lsa ham. Hozir mana shuni ham bir ko'ramiz, orqalarini o'tib dumbalarini. Nomer 1 deganlardan ekan. Hozir mana badallari ham, suyaklari ham zo'r ekan, quloqlari butun ekan. Tishlarni ochingchi. Tishlari qo'z ekan. Mana arzonchi akamizga nomer 1 deganlarni yetib kelibdi. Qo'ylarni zo'ri udar ekan. Uncha qo'chqorlarga dam beradi. Sariqlardan olaman desangiz, sariqlardan bor ekan. Qoralardan olaman desangiz, men qoralardan toza xizori qo'chqorchalar. Son nechta dedingiz aka? 10 dona mana. Hammasini bir joyga olaman deganlar bo'lsa, bemalol olaverasizlar. Yaxshi qo'ylar ekan. Aka, bularning vitaminlari hamma yo'q qilingan-a? Qilingan. Tayyor-a? Olib borib bosilang bo'ldi. Boqaman deganlar bo'lsa, mana shu qo'yib boqaman deb havas qilganlar bo'lsa, albatta olinglar. Yaxshi qo'ylar ekan, mana zo'r qo'ylar ekan. Hozir mana orqalarini bir o'tib ko'ramiz, qo'ylarni zo'rlar ekan, nomer 1 deganlaridan. Soni 10 dona. Qiziqqanlar bo'lsa, aloqaga chiqarasizlar, bemalol. Aka, mana shuni ham bir shuningchi, mana shunisini. Ha, shuni shuningchi. Hozir mana shuni ham bir orqalarini o'tib ko'ramiz. Mana dumbalarni ko'ring. Nomer 1 deganlardan dumbalari ham yaxshi ekan. Tishlarni ochingchi. Tishlari hali qo'z ekan. Badallarni ko'ramiz, badallari semiz ekan. Suyagi ham yaxshi ekan. Bo'l qo'yavering aka. Aka, endi bularni tirik vazni nechi kilo, go'shtlarni o'zi nechi kilodan bularni? Go'sht 50 kilodan bor. Go'sht 50 kilodan bor. Uni ustida ham keladi, pastida ham keladi. Plus minus. Endi aka, bularni tirik vazni nechi kilodan? Tortib ko'rganimiz yo'q. Hali tortilmadimi? O'zingiz xon taxminingizchi? 85-90 plus minus. Kattalar bor ekan, ustida kelishi ham mumkin ekan. Kattalar bor ekan, zo'rlari. Albatta mana shuni olinglar, arzon qilib berishadi. Soni 10 dona. Aka, endi bularni narxi nech bo'ldi? Hammasini bir joyga olaman deganga nech bo'ldi? Endi maydalab olaman deganga nech bo'ldi? 4 milliondan. 4 milliondan maydalab olaman deganmi yo optimgami? Optimga. Optimga 4 milliondan. Endi maydalab olaman degangachi? Maydalab olaman, kelishamiz. Maydalab olganga kelishiladi aka. Bo'ldi aka, mana aloqaga chiqarasizlar, bemalol. Arzon qilib berishadi, arzon chakamiz. Hammasini bir joyga olaman desalaring 4 milliondan. Ozmas o'tib beringlar nima aka? Dastavkasini o'tib beraman. Bo'ldi. Dastavkalar bor aka. Dastavka bor, kelishilgan holda ekan. Albatta aloqaga chiqa olasizlar, bemalol. Arzon qilib berishadi akalarimiz. Tayyor ekan, ko'r ham yo'q, vitaminlar qilingan ekan. Olib borib bosilaring bo'ldi. Boshga tayyor. 10 dona bir joyga olaman deganlar bo'lsa 4 million so'mdan berish ekan. Dastavkalar ichida. Dastavkalar O'zbekiston bo'yicha bemalol aloqaga chiqa oladi. Aka, endi bir telefon nomerini aytib yuboring. 93lik. 494 0088 telefon nomerlariga aloqaga chiqing, kelishtirib arzon qilib berishadi. Arzon chakamiz. Qo'ylan udor ekan, nomer 1 deganlardan bemalol aloqaga chiqa olasiz. Lekin endi dastavkalar qanaqa bo'ladi? Nechtadan ustiga olganiga? Dastavkalar hammasidan menga dastavka bor. Hammasidan menga dastavka bor. O'zbekiston bo'ylab endi 3ta 4ta olaman degangacha kerak. Kelishadi. Bo'ldi. Kelishiladi. Bemalol aloqaga chiqa olasizlar. Zo'r qo'ylar. 6ta sariq, 4ta qorasi. 6 dona sarig'i bor ekan, 4 dona qorasi. O'zingizni ko'nglingizga yoqqanini olasiz. Sarig' desangiz mana sarig'lari, qora desangiz mana qoralari. 6 dona sarig', 4 dona qora. Aka, endi bularni to'lovlari qanaqa usulda bo'ladi? Plastik kartochka bormi yoki shopirdan berib yuborishadimi? Shopirdan ham berib yuborishadi. Shopirdan berib yuborishadi. Plastik ham bor. Bor. O'zlariga oson usulni tanlanglar, 2 xil usulda. To'lovlarni qilsalaring arzon qilib bemalol mana shu qo'ylarga aloqaga chiqa olasizlar. Bugun sizlarga ko'rsatadigan qo'ylarimiz shular edi. Bizni kuzatishda davom eting. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Video yoqsa albatta bitta like.